Xuddi shunga o'xshagan uchastkalar bu mahallalarda umuman chiqishi qiyin, akalar. Hozirgi bugungi kelgan manzilimiz Sergeli, shundoqqina Dehqon bozori yonginasida, Sug'diyona mahallasiga kelganmiz. Mahallaga o'zinglar bitta layk bosib qo'ymasanglar bo'lmaydi. Ko'ryapsizlarmi, fayzli, tinch mahalla, ko'chalar asfalt bo'lgan. Bu lokatsiyada gaz, свет, suv, kanalizatsiyalardan, bilasizlar, umuman muammo yo'q. Umumiy 3 sotix yer maydoniga ega bo'lgan ikki xonali tayyor uchastka ko'rsatamiz. Ko'cha taraf fasadini o'zi 10 metr, ichkariga to'g'ri to'rtburch shaklda 30 metr kiryapmiz. Hech qanaqa qing'ir qiyshiq joylari yo'q, akalar. Pastda ko'ryapsizlarmi, binoni ikkita xonasi joylashgan bo'lyapti. Bu yoni o'zida bitta katta zal, mehmonxonani ko'rishimiz mumkin va bitta ota onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona ham joylashgan bo'ladi. Remontlari o'rtacha holatda, tayyor kelib yashaydigan uchastka. Katta огород, mevali daraxtlarni ekib qo'yishgan, hovli uchun hojatxonani ko'rishimiz mumkin. Hech qanaqa qing'ir qiyshiq joylari yo'q, akalar. Kelib bitta katta uchastka qilaman desanglar, bundan ortiq variant bo'lmasa kerak hozirgi kunda, okajonlar. Sergeli, Sug'diyona mahallasi, shundoqqina Dehqon bozori ro'parasidagi mahalla. 3 sotixli, ikkita tayyor xonasi bor, kelib yashaydigan uchastka. Narxini 145 000 dollar so'rashyaptilar egalari. Bu стартовый narx. Pastda egalar nomeri, bemalol savdolashib olsanglar bo'ladi. O'zi ham fayzli mahallada joylashgan.